Assalomu alaykum abusahiy kuzatuvchilari. Bugun biz klientlar uchun addushi sovg'a bermoqchimiz. Abusahiy brend ostidagi naushniklarni Telegram podpischilar, Telegramda obunachilar uchun. Qaranglar. Mana bu naushniklar Abusahiy brendidagi. Keyin mana bundan. Prosidan. Keyin mana bu uzuni bor, 8. Xo'p, 3 xil naushnik. 3 xil naushnikdan 3ta bersak ozlik qiladi. Xo'p, qaranglar, nima qilamiz. Demak, okeylar. Prosta bu shu obunachilar ichidan tanlab beramiz 5ta. Bunisidan ham 5ta qilaydi, endi. Bo'lsa bo'lsin, bayram bo'lsin. 3 xil modeldan 5tadan 15ta naushnik beramiz. 5ta. Mana bu 5ta. 15ta naushnikni obunachilarga mana bu yerdan tanlab bugun sohat. Unda videoni yuklab qo'yamiz. Shu yerdagi klientlar tanlab berishadi. Obunachilar qana topiladi. Obunachilarimiz hozir bizda 21500 tami. Buni bosilarmidi? Qaydan ko'riladi buni? O'zimizda chiqadi. Ha, o'zimda chiqadi. Xullas shu obunachilarning ichiga kirganda ko'rsatib turadi. Shu obunachilarning ichidan tanlab 15 ta naushnikni bizni kanalimiz mana Abusahiy qaranglar. Telegramda Abusahiy rus shunga o'tib qo'yasizlar, obuna bo'lib qo'yasizlar. Bugun soat 10:00 da videoni yuklab qo'yamiz. 15 ta naushnikni sovg'a qilamiz. Telegram kanalimizga, kanalimizdagi obunachilarga. Abusahiydan, prosta sovg'a, hech qanaqa yo'q. Shu podpiskalarni ichi, bizga obuna bo'lganlarni ichidan qidirib, ashaddiy klientlarni topib, sovg'a qilamiz. Abusahiydan uzoqlashmaymiz. Bizada realniy aksiyalar davom etyapti. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol kelsanglar bo'ladi. Yangi yilni kutib o'tirmaymiz. Yil almashishini bizada 24 soat 12 va 24 soat aksiya. Bemalol kelaverasiz. 15 ta aksiya. 15 ta naushnik, o'g'ri. Aka, men o'zim 5 ta qo'shdim, siz 2 ta qilib beraman, o'rtog'im. 20 ta qilib olamiz. Bayram bo'lar ekanda bu. Bayram, aka. Abusahiy. Bo'ldi, 20 ta bo'ldilar. 20 ta naushnik, mana shu olib qo'ying, bo'pti, aka. Kechqurun beramiz. Almashib qolmasin, Abusahiydan uzoqlashmaymiz. Poddeshka qilib, podpiskani bosib, like uramiz. И yaqin-yaqin eng yaqin insonlarga tashab qo'yamiz shu tobi sovg'alardan. Nima bo'lib qolishmasin, bilmay qolishmasin sovg'alarga, balki ularga ham nasib qilib qolar. Abusahiydan uzoqlashmaymiz. Escucha, compadre.